Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Rossiya qit'alararo ballistik raketani sinovdan o'tkazdi. Rossiya harbiylari 12 aprel kuni Astraxan viloyatidagi Kapustin Yar poligonida qit'alararo ballistik raketani sinovdan o'tkazdi. Bu haqda Rossiya Mudofa vazirligi ma'lum qildi. Ushbu uchirilish istiqbolli raketa tizimlarini davlat sinovdan o'tkazish, shuningdek xizmatdagi raketalarning barqarorligini tasdiqlash doirasida amalga oshirildi, deyiladi vazirlik xabarida. Qit'alararo ballistik raketa tizimini ishga tushirish strategik raketa kuchlari jangovar ekipaji tomonidan amalga oshirilgan. Strategik raketa kuchlari Rossiya qurolli kuchlarining bo'limi bo'lib, uning strategik yadroviy kuchlarining asosiy tarkibiy qismidir. Olingan natijalar Rossiya Federatsiyasining strategik xavfsizligini ta'minlash uchun Rossiya raketalarining yuqori darajadagi ishonchliligini tasdiqlaydi. Uchirish maqsadlari to'liq bajarildi, deyiladi bayonotda. Livandan Isroilga 40 ga yaqin raketa uchirildi. Isroilga 12 aprel kuni tunda Livan hududidan 40 ga yaqin raketa uchirildi. Bu haqda Meduza nashri xabar berdi. Isroil mudofa kuchlari hujum haqida birinchi bo'lib xabar bergan. Manbaga ko'ra, raketalarning bir qismi tutib olingan, qolganlar esa xoli joylarda tushib portlagan. Isroil bayonotida hujum oqibatida qurbonlar bo'lmaganini aytilgan. Mudofa kuchlari qo'shimcha qilishicha, Isroil mudofa qurilmalari avvalroq 2 dronni urib tushirgan. Bundan tashqari, Isroil harbiylari Livan janubidagi nishonlarga qator hujumlar uyushtirgan. Isroilning Times of Israel nashri Hizbulloh hujum uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olganini yozgan. Isroil shimolida kamida 2 marta havo hujumi haqida ogohlantirish e'lon qilingan. Internetda Isroil havo mudofaasi ishini aks ettiruvchi videolar ham paydo bo'lgan.